Salom do'stlar, siz bilan tezkor film. Bu videoda sizlarga Tailandlik kino ustalari tomonidan suratga olingan basseyn filmi haqida hikoya qilib beramiz. Film boshida bosh qahramon Day suvsiz basseynda og'ir jarohatlangan holda hushiga keladi. Uning tanasi og'riqlik jarohatlarga to'la. Birdan hali o'zini anglab ulgurmagan Day tomonga basseynning boshqa bir burchagidan yirtqich timsoh kelib uning oyog'idan tishlab hujum qiladi. Day qo'rquv va og'riqdan baqiradi, lekin o'zini yo'qotib qo'ymaydi va chelak bilan timsohning bosh qismiga zarba berib, uning hamlasidan qutulishga harakat qiladi. Uning timsoh bilan olishuvini basseyn tashqarisida bog'liq holda ko'rib turgan Dayning iti akillay boshlaydi va nihoyat timsoh ortga chekinadi va Dayni yolg'iz qoldiradi. Atrofdagi vaziyatdan shuni tushunishimiz mumkinki, Day kimsasiz, tashlandiq hududdagi chuqur, zinasi yo'q va suvsiz basseyn ichida yirtqich timsoh bilan ilojsiz bir o'zi qolib ketgan. Yirtqich timsoh bilan basseyndagi holat 6 kun bu yon davom etmoqda va bu voqea quyidagicha sodir bo'lgan. Bir hafta oldin shahar chetidagi qarovsiz suv bilan to'la basseyn yonida Day suratga olish ishlarida yordamlashadi. Basseyn ichida esa masxaraboz kiyimidagi model qizning divanda o'tirgan holatidagi surati olinmoqda. Butun jamoa suratga olish ishlari bilan band. Basseyndagi suratga olish maydonchasiga Dayning sevgilisi Koy keladi. Uning yonida Dayning suratga olish ishlarida qatnashishi kerak bo'lgan Lucky laqabli iti ham bor. Dayning diabet kasalligi bo'lib, u insulin dorisini muntazam qabul qiladi. Koy esa uning oldiga kelib, homilador bo'lishi haqida hazillashib, unga suvenir o'yinchog'ini ko'rsatadi. Basseyndagi suratga olish ishlarini yakuniy qismida ssenariy bo'yicha Dayning iti xushtak ovozdan so'ng basseynga sakrashi kerak bo'ladi. Suratga olish ishlari tugagach, butun jamoa a'zolari xursandchilikda rasmga tushishadi va ertasi kuni basseynni tark etishadi. Ammo Day suratga olish maydonchasidagi buyumlarni yig'ishtirish va tartibga keltirish uchun jamoa bilan ketmaydi va iti Lucky bilan qoladi. Day ishlar bilan band bo'lgan payt, Dayning iti basseyn tashqarisidagi changalzorda yo'qolgan koptokchasini qidirib yuradi. Xuddi shu changalzorda mahalliy tabiat qo'riqxonasidan qochgan yirtqich timsoh ham izg'ib yurardi. Tozalash ishlarini olib borishdan oldin Day suv to'la basseynga tushadi va dam oladi. Dayga yordam berayotgan do'sti Mayom ham tozalash ishlarini bajarib bo'lgach ketishini aytadi. U basseyn suvini oqizib yuborish uchun nasosni yoqadi va Dayga tushlik qilib olish uchun pizza buyurtma qiladi. Hamda basseyn tashqarisidagi itni trampolin yoniga bog'lab qo'yadi. Mayom Dayning insulin dorisi saqlanadigan sumkasini olish vaqtida bexosdan kichik qutichani quvur ichkarisiga tushirib yuboradi. Lekin bir dona qolgan insulin dorisini basseyn chetidagi stol ustiga qo'yadi va o'zi basseynni tark etishga tayyorgarlik ko'radi. Basseyndagi suv sathi tobora pasayib boradi. Dayning iti xavotirli akkila boshlaydi. Chuqur basseyn ichida uxlab qolgan Day itning akkilashidan uyg'onib ketadi. U atrofga qaraganida suv sathi allaqachon pasayib ketganligini ko'radi. U darhol basseyn chetiga qarab suzadi va tashqariga chiqmoqchi bo'ladi va urinishlar vaqtida tirnog'ini sindirib oladi. U hattoki suzish havo yostiqchasidan ham foydalanib ko'radi, ammo bu ham ish bermaydi. Bir qancha harakatlardan so'ng u suv sathi past ekanligi sababli suvdan chiqa olmasligini tushunib yetadi. Day yordam so'rab baqiradi, ammo kimsasiz hududda unga yordam berish uchun hech kim yo'q edi. Day basseyn chetida jiringlayotgan telefonini eshitadi va telefon vibratsiyasi tufayli basseyn tomon siljishni boshlaydi. Telefonini tushishini kutib turgan Day telefonini tutib olishga tayyor holda turadi. Ammo shu onda Dayning iti bexosdan basseyn ichiga tushib ketadi va bog'liq holda turganligi sababli bo'ynidan osilib og'ir holatda qoladi. Buni ko'rgan Day telefonini tutib olish o'rniga iti Lucky tomon suzadi va unga tepaga chiqib olishi uchun yordam beradi. Bu orada Dayning telefoni basseyn tarafga tushadi, lekin quvvatlagichda turganligi sababli simda osilib qoladi. Buni ko'rganda xursand holda telefonini qo'lga kiritish uchun harakatlanadi va ehtiyotsizligi tufayli telefonini suvga tushirib yuboradi. Va telefon ishdan chiqadi. Day suv sathi pasayishini sekinlashtirish uchun quvur og'zini ustidagi sochiq matosi bilan berkitish maqsadida suv ostiga sho'ng'iydi. Bu orada Dayning do'sti buyurtma qilgan pizza yetkazuvchisi keladi. Pizza yetkazuvchisi atrofga qaraydi va hech kimni ko'rmagach, Dayning do'sti Mayomga telefon qiladi va Mayom unga pizzani basseyn chetida qoldirib ketishini aytadi. Pizza yetkazib beruvchi yigitni ko'rganda, suvdan chiqishga harakat qiladi, ammo kamari kanalizatsiya quvuriga bog'lanib qolganligi sabab vaqtida tashqariga chiqa olmaydi. U tashqariga chiqqanda esa pizzachi yigit basseyn tashqarisida mototsiklga o'tirib jo'nadi.
Day uni qutqarish uchun basseyn oldiga kimdir kelishiga umid qilib dam olishni boshlaydi va uxlab qoladi. Shu vaqtda Dayning yoniga uning sevgilisi Koy keladi va suv sathi pasayganligini sezmagan holda yigiti Dayning yoniga trampolindan sakramoqchi bo'ladi. Shu onda uyg'onib qolgan Day sakrashga tayyorlangan sevgilisini to'xtatib qolish uchun baqiradi. Ammo Koy sakrashga endi chog'langan vaqti bu ovozni eshitadi va nima qilishni bilmay oyog'i toyib, boshi jarohatlangan holda basseynga yiqiladi. Jarohatlangan Koyning jarohatini bog'lash uchun Day quvurni yopib turgan sochiq matosini olishga majbur bo'ladi. Qorong'u tushadi va suv sathi keskin pasayib ketadi. Ammo ularga hamon yordam berish uchun hech kim kelmaydi. Bir pay tashqaridagi iti tomon changalzordan kelgan vahshiy timsoh yaqinlasha boshlaydi. Buni ko'rgan Day itiga akillamasligini aytadi. It akillashni to'xtatadi va shu onda timsoh sirg'anib bexosdan basseyn ichiga tushib ketadi. Buni ko'rgan Day qo'rquvdan dahshatga tushadi. Tong yotadi. Basseyndagi suv butunlay tugaydi va endi suvsiz basseyn ichida Day, uning jarohatlangan sevgilisi Koy va yirtqich timsoh birgalikda qolib ketishadi. Day xushsiz yotgan Koyning cho'ntagida homiladorlik testini ko'rib qoladi va u homilador ekanligini bilib qoladi. Hamda uning jarohati og'ir ekanligi sababli jarohatni bog'lash uchun harakat qiladi. Buning uchun unga uxlab yotgan timsoh og'zidagi izolenta kerak bo'ladi. Day sevgilisi hayotini saqlab qolish uchun o'z hayotini xavf ostiga qo'yib timsoh tomon boradi. U timsoh og'zidan izolentani olishga muvaffaq bo'ladi, ammo timsoh uyg'onib ketadi. Day Koyning qonab turgan jarohatini bog'lab qo'yadi. Basseyndan tashqariga chiqish uchun yo'l qidirish maqsadida Day quvur qopqog'ini ochadi hamda Koydan xabar olish uchun uning yoniga qaytadi. Bu vaqt timsoh quvur ichkarisiga tushib ketadi va uni tashqariga chiqishini bir necha soat kutadi, ammo timsoh chiqmaydi. Shunda Day tavakkal qiladi va timsoh tushgan quvur ichiga tushib chiqish yo'lini qidiradi. Ammo chiqish yo'li tashqari tomondan qulflanganini ko'radi. Shu onda timsoh quvurdan chiqadi va Koy tomon harakatlanadi. Buni ko'rgan Day darhol uni qutqarish uchun ortga qaytadi. Quvurdan qochib, Koyga hamla qilmoqchi bo'lgan timsohni to'xtatib qoladi. Qushiga kelgan Koyga uning homilador ekanligi va tezda tashqariga chiqishini aytib, uni tinchlantiradi. Kech tushadi. Ular 2 kun mobaynida ovqatlanmaganligi sababli qorinlari ochadi. Basseyn tashqarisida uning iti qoldirib ketilgan pizza qutisini pastga tushirib yuboradi va juftlik qorin to'yg'azishga muvaffaq bo'ladi. Ertasi kuni issiq jaziramada ularning suvi tugaydi va diabet kasalligi bo'lganda insulin dorisini qabul qilmaganligi uchun holsizlanishni boshlaydi va yiqilib hushidan ketadi. Kechki payt ular o'ziga kelgach, och qolgan juftlik urg'ochi timsohni tuxum qo'yganligini ko'rishadi. Ammo ular cho'chib tuxumga yaqinlasha olishmaydi. Ertasi kuni timsoh ham och qolganligi sababli holsiz Day tomon yaqinlashayotgan vaqti ochiq turgan quvurga tushib ketadi. Bundan uyg'onib ketganda darhol quvur qopqog'ini yopib timsohni qamab qo'yadi. Basseynda yolg'iz qolganda va Koy qorinlari ochligi tufayli timsohning tuxumini yeyishga qaror qilishadi. Ular shamol uchirib kelgan shox-shabbalardan olov yoqib, yomg'ir suvida tuxumni qaynatib yeyishadi. Shu orqali ular yana bir kunni o'tkazishadi. Ertasi kuni Day va Koy quvur orqali tashqariga chiqish yo'lini qidirib, quvurni ochishadi. Shu onda quvurda qamalib turgan timsoh tashqariga chiqadi va tuxumlarning o'g'irlanganligi va sindirilganligini ko'rib, jahli chiqadi. Hamda Day tomon tashlanmoqchi bo'ladi. Ammo Day va Koy quvur ichiga tushib olishga muvaffaq bo'lishadi. Day bir necha kundan beri insulin dorasini qabul qilmayotganligi sababli ahvoli og'irlasha boshlaydi. Va do'sti Mayom ketishidan oldin basseyn chetidagi stol ustiga uning insulin dorasini qo'yib ketganini eslaydi va uni topadi. U stol ustidagi dorasini olishga harakat qiladi, ammo qaltis harakati tufayli dori basseyn ichiga tushib ketadi va u sinib yo'q bo'ladi. Shu onda umidsiz qolgan Day do'sti Mayom ehtiyotsizlik qilib quvurga tushirib yuborgan dorilar qutisini topib oladi va uni qabul qilib o'ziga keladi. Biroz so'ng ular tashqarida parashyutda uchib yurgan odamni ko'rishadi va yordam so'rash maqsadida Day quvur tashqarisiga chiqadi. Ammo parashyutdagi narsa oddiy o'yinchoq edi. Shamol kuchayadi va u sababli basseyn tashqarisidagi tikonli sim pastga tushib ketadi. Day tikonli sim uni jarohatlashiga qaramay, unga osilib basseyndan chiqmoqchi bo'ladi. Basseyndan chiqishga yaqin qolganida sim uzilib ketadi va Day yerga noqulay tarzda yiqiladi va oyog'idan kuchli jarohat olib hushidan ketadi. U hushiga kelganida uning jarohatlangan oyog'iga timsoh hujum qilayotganini ko'radi. Day timsoh hamlasidan qutulishga harakat qiladi va buni uddasidan chiqadi. Kech tushdi, yomg'ir yog'ishni boshladi va quvurda yolg'iz qolgan homilador Koy Dayni chaqirishni boshladi. Uni eshitganda Day quvurga qaytib tushadi. Pastga tushib tashqariga chiqish yangi yo'lini topadi va xursand bo'lganda quvur qopqog'ini ochib tashqariga chiqadi. Day qo'shni basseynda ekanligini ko'radi. Bu basseyn ham xuddi birinchisi kabi chuqur va u yerda ham chiqishning iloji yo'q edi. Undan u umidsizlikka tushadi va baqiradi. Day yana quvur ichiga, Koyning oldiga qaytib tushib, birgalikda tunni o'tkazishadi.
7 kuni ertalab turistlarning parashuti basseyn ichiga tushib ketadi va ular divan ostida yotgan timsohni ko'rishmaydi va basseyn ichiga narvon orqali tushib parashutni olib ketishadi. Basseynga kimdir yaqinlashganini sezganday quvurdan chiqib turistlardan yordam so'ramoqchi bo'ladi, ammo u quvurdan chiqqancha turistlar ketib bo'lishadi. Lekin ular foydalangan narvon basseyn oldida qoldirilgan edi. Day undan foydalanmoqchi bo'lgan bir paytda uning yo'lini timsoh to'sadi va unga qarshilik ko'rsatadi. Kuchli yomg'ir ostida Day o'zi va sevgilisi boyning hayotini saqlab qolish maqsadida timsoh bilan kurashadi. Timsoh Dayni o'ldirishga juda yaqin keladi, ammo holdan toygan Day qolgan bor kuchini ishlatib timsohga yerdagi metal bilan jarohat yetkazadi. Shu onda kuchli shamol tufayli narvon bog'langan quvur siljib ketadi va narvondan yuqoriga ko'tarilish rejasi barbod bo'ladi. Kuchli yomg'ir yog'ishni davom etadi va suv bilan to'lib borayotgan quvur ichida qolgan koy yordam so'rab hushtak chaladi. Hushtak signalidan so'ng suvga sakrashga o'rgatilgan kuchuk bu safar ham hushtak ovozidan keyin basenga sakraydi. Ammo bog'liq holatda bo'lgani uchun u bo'ynidan osilib qoladi va halok bo'ladi. Jahli chiqqanday timsohni o'ldirishga muvaffaq bo'ladi. Itini ko'rganday qiyin ahvolda, lekin u sevgilisini qutqarishga majbur. Shuning uchun osilib turgan itiga tirmashgan holda yuqoriga chiqishga harakat qiladi va nihoyat 7 kun o'tib u basen tashqarisiga chiqadi. Chiqishi bilan suv to'la quvurda qolib ketgan koyni qutqarishga harakat qiladi. Yerdagi uzun metal jism bilan quvur panjarasidagi qulfni sindirishni boshlaydi. Quvur panjarasini ochish chog'ida keskin harakat tufayli basen ichiga tushib ketishga bir baxya qoladi, lekin yana tepaga qaytib chiqishga muvaffaq bo'ladi. Keyinchalik hushini yo'qotgan sevgilisini qutqarishni davom etadi. Day suv ostidan koyni olib chiqadi va hushsiz sevgilisini hayotga qaytarishga muvaffaq bo'ladi. Koy hushiga kelgach, Day uni bag'riga bosib, ozodlikka chiqishganidan xursand bo'lishadi. Videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha.